Juda og'ir. Tayyorgarlik juda og'ir bo'ldi. Chunki men qizimni yo'qotdim. Bilaman, hozir u meni ko'rib turibdi. Meni tomosha qilyapti. Meni duolar qilib turibdi. Men unga va'da bergandim. Men unga jahon chempioni bo'laman deb va'da bergandim. Men uni juda yaxshi ko'rardim. Men bu jangni va g'alabamni qizimga bag'ishlayman. Men qizimga jahon chempioni bo'laman deb va'da bergandim. U menga doim ishonardi. Menga imkoniyat bering va men buni uddalayman.